Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Kia Bongoga bort izlab yurgan aka ukalarimizga Kia Hyundai Forterga mana bortimiz, akalar. Yaxshi holatda, holati ko'raverasizlar, заводской bort. Mana Kiadan chiqarilgan, Kia degan yozuvlari bilan. Holatlar, ichlari juda ham ideal. Холодильник lar bor mana. Холодильник bortimiz. Oz-moz bunaqangi joylari bor ekan. Qilolmaveradi. Akalar, bu bortimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida turibdi. Pastga nomer qo'yib qo'yamiz. Akalar, buni narxini dehqon odamda turibdi. Срочный ga 500 dollarga beraveraman deyapti. Telefon qilib bemalol savdo qilaverasizlar, akalar. Izlab yurganlarga jo'natib qo'yaverasizlar.